assalomu alaykum aziz do'stlar yangi videoga ya, xush kelibsizlar bugungi videoda biz CIU da, ya'ni Tokyo xalqaro universitetida magistraturada o'qish haqida gaplashamiz agar siz yaponiyada magistraturada o'qishga qiziqishingiz bo'lsa shu videoda oxirigacha ko'rishda davom eting qani bo'lmasam boshladik <tik> azizlar o'tgan safargi videoimdan keyin ko'pchilik shu slaydlar orqali video qiladigan bo'lsangiz tushunish ham osonroq ekan deb aytishdi shuning uchun bugungi videoda ham men slaydlar yordamida sizlarga iloji boricha osonroq qilib tushuntirishga harakat qilaman va bugungi mavzuyimiz aytganimdek tokio xalqaro universitetida magistraturada o'qish uchun hujjat topshirish jarayoni haqida gaplashamiz avvalambor bugungi videoning rejasi bilan tanishadigan bo'lsak birinchi bo'lib biz tau universitetiga qabul jadvali haqida gaplashamiz faqatgina magistratura uchun bakalavr emas ikkinchisi bu qanday yo'nalishlar bor keyin har bir yo'nalishda qanday darslarni olishingiz mumkin shu haqida ham gaplashamiz va undan keyin talablar ya'ni tokio xalqaro universitetida magistraturada o'qish uchun qanday talablar bor undan keyin biz hujjat topshirish jarayoniga o'tamiz va hujjat topshirish jarayonidan keyin biz Tokyo xalqaro universitetining chegirmalari ya'ni tuition reduction scholarship haqida gaplashamiz necha xil chegirmasi bor va ular qancha pulga shu chegirmalarni olganingizda qancha pul yutib olishingiz mumkin va oxirgi bo'lib viza olish jarayoni haqida gaplashamiz ya'ni siz vizani qanday olasiz agar siz tiuga magistraturaga kiradigan bo'lsangiz tayyor bo'lsanglar boshladik hop birinchi bo'lib uh, admission schedule haqida gaplashamiz uh, ya'ni o'qishga kirish jadvali ho'p birinchi bo'lib mana application start deb yozilgan bu degani siz siz uchun hujjat topshirish jarayoni boshlanadi va tiuda bahorga qabulga ya'ni siz o'qishni aprelda boshlashingiz uchun hujjat topshirish jarayoni o'ttizinchi sentyabrda boshlanar ekan va oktyabrning o'n to'rtinchi kunida ekan va to'rtinchi noyabr kuni sizga natijalarni e'lon qilishar ekan va siz o'n uchinchi noyabrgacha vizaga aloqador bo'lgan hujjatlar va a, fide, ya'ni universitet uchun to'lovni amalga oshirishingiz talab qilinadi agar siz yaponiyada istiqomat qilayotgan bo'lsangiz balkim til maktabida o'qishingiz mumkin yoki e, yaponiyaning universitetlarida o'qiydigan bo'lsangiz va siz viza uchun hujjat topshirishingiz kerak bo'lmaydigan bo'lsa siz uchun e, application start ya'ni hujjat topshirish jarayoni e, yanvar oyining o'n uchinchi kunida boshlanar ekan va yanvar oyining yigirma yettinchi kunida tugaydi va natijalar fevral oyining o'n yettinchi kunida e'lon qilinar ekan va siz o'qishning to'lovini fevralning yigirma oltinchi kunigacha amalga oshirishingiz talab qilinar ekan bu faqatgina bahorga qabul uchun ya'ni o'qish aprel oyida boshlanishi uchun ikkinchisi bu kuzgi qabul ya'ni o'qishingiz sentyabrda boshlanishi uchun yaponiyada bilasizlar o'qish ikki marta bo'ladi aprelda va sentyabrda va sentyabrda o'qishga hujjat topshirish jarayoni aprel oyida boshlanadi ya'ni siz o'qishingiz sentyabrda boshlanishi uchun agar siz yaponiyadan tashqaridan hujjat topshiradigan bo'lsangiz siz uchun hujjat topshirish jarayoni aprel oyining o'n to'rtinchi kunida boshlanar ekan va hujjat topshirish jarayoni aprel oyining yigirma sakkizinchi kuni tugar ekan va may oyining yigirma oltinchi kuni sizga natijalarni e'lon qilishadi va siz iyun oyining to'rtinchi kunigacha vizaga aloqador bo'lgan hujjatlar va o'qish uh, uchun to'lovni uh, amalga oshirishingiz talab qilinar ekan agar aytaylik siz yaponiyada istiqomat qilayotgan bo'lsangiz siz uchun hujjat topshirish jarayoni iyun oyining ikkinchi kunida boshlanib iyun oyining o'n oltinchi kunida tugar ekan va iyul oyining yettinchi kunida sizga natijalarni e'lon qilishar ekan va iyul oyining o'n oltinchi kunigacha siz o'qish uh, uchun to'lovingizni uh, amalga oshirishingiz kerak bo'ladi endi kelinglar yo'nalishlar haqida gaplashamiz tokio xalqaro universitetida e track yo'nalishida ya'ni ingliz tilida o'qiydigan bo'lsangiz uchta yo'nalish bor bu bakalavrda ham shunaqa va magistraturada ham shunaqa ekan birinchisi bu raqamli biznes va innovatsiyalar yo'nalishi ikkinchisi bu ekonomika yo'nalishi va uchinchisi bu xalqaro munosabatlar yo'nalishi endi har bir yo'nalishda qanday fanlarni olishingiz mumkin shular haqida ozgina sizlarga ma'lumot bersam birinchi bo'lib raqamli biznes va innovatsiyalar yo'nalishi haqida gaplashamiz agar siz raqamli biznes va innovatsiyalar yo'nalishiga magistraturaga kiradigan bo'lsangiz siz shu darslarni olishingiz mumkin bo'larkan agar rasmga olishingiz kerak bo'lsa videoda to'xtatib bemalol skrinshot yoki telefoningizga rasmga olishingiz mumkin bu yerda mana ekonomika yo'nalishi agar ekonomikaga kirsangiz shu fanlarni olishingiz mumkin va oxirgisi bu xalqaro munosabatlar yo'nalishi endi tiuga o'qishga kirish uchun talablar haqida gaplashsak asosiy talab to'rtta birinchisi bu o'n olti yillik ta'lim ya'ni o'n ikki yil universitet bakalavrgacha o'n ikki yil to'rt yil bakalavr keyin siz magistraturaga topshirishingiz mumkin ikkinchisi bu ingliz tili ya'ni english proficiency deydi sizning ingliz tilini bilish darajangiz va bu yerda ieltstf yoki toi kabi testlarni natijalarni yozishingiz kerak bo'ladi ya'ni taqdim qilishingiz kerak bo'ladi va ielts uchun minimal ball olti tofl uchun sakkiz toyik uchun yetti yetti yuz sakson ekan va uchinchisi bu my tu pda o'z sahifangizni ochishingiz kerak ya'ni o'zingiz uchun akkaunt ochasiz va shu yerni o'zida registratsiya boshlanadi hozir bu haqida gaplashamiz va oxirgi bo'lib bu application fee. ya'ni chet elda ko'p universitetlariga hujjat topshirgan paytingizda sizning hujjatlaringizni ko'rib chiqish uchun siz application fee to'lashingiz kerak va bizning universitetda bu besh ming ya'ni o'rtacha ellik dollar atrofida ho'p endi hujjat topshirish jarayoni haqida gaplashsak birinchi bo'lib shu my tiu page haqida gaplashamiz ya'ni o'zingizning shaxsiy akkauntingiz tiudagi shaxsiy akkaunt va siz u yerga hujjatlarni skaner qilib joylashingiz kerak bo'ladi birinchi bo'lib o'zingiz haqida ma'lumotni to'ldirasiz ism sharifingiz yoshingiz qayerdan kelganingiz shu kabi ma'lumotlar ikkinchi bo'lib bu application fee to'langanligi haqida kvitansiya ya'ni siz shu besh ming yendi agar bank orqali to'lagan bo'lsangiz shu bank orqali olgan kvitansiyani ularga skaner qilib joylashingiz kerak bo'ladi uchinchisi bu barcha o'qigan ta'lim muassasalaringizni yozib chiqasiz bu degani siz maktabdan boshlab qaysi maktabda o'qigansiz keyin maktabdan keyin agar litsey bo'lsa litsey yoki kollej bo'lsa kollej keyin universitet agar yaponiyada til maktabida o'qigan bo'lsangiz til maktabini ham qo'shasiz va umuman qilib olganda shu magistraturagacha bo'lgan jarayonda siz qanday ta'lim muassasalarida tahsil olgansiz shularni yozib chiqishingiz kerak bo'ladi bizda keyingisi bu score information ya'ni sizning ingliz tili bilim darajangiz bu xoh ielts bo'lsin yoki toefl yoki toa uh, sat agar sat testdan natijangiz bo'ladigan bo'lsa uni ham joylashingiz mumkin lekin sat bu zarur hujjatlardan biri hisoblanmaydi agar sizda bo'lsa bemalol qo'shishingiz mumkin bu ham qaysidir ma'noda sizga plyus bo'lishi mumkin lekin bu zarur emas asosiysi shu ielts yoki toefl bizda keyingisi bu statement of purpose, ya'ni siz o'zingizni maqsadlaringizni yozasiz va nima uchun aynan ni tanlaganingizni ularga tushuntirib berishingiz kerak va bu insho kamida 1000 ta so'z va ko'pi bilan 2000 ta so'zdan iborat bo'lishi kerak ekan va bizna ro'yxatda keyingisi bu 4 uch rasm va 4 uch rasm oxirgi 6 oyda olingan bo'lishi shart ekan shuning uchun oxirgi olti oyda olingan to'rtga uch rasmni shu akkauntingizga joylashingiz kerak bo'ladi va esingizda tursin shu rasmingiz sizning tiu student card ya'ni student kartangizda shu rasm tushirilgan bo'ladi bizni ro'yxatda keyingisi bu pasportingizni skaner qilib joylashtirasiz agar siz yaponiyada bo'ladigan bo'lsangiz balkim til maktabi yoki universitetda o'qiyotgan bo'lsangiz siz rezident kartangizni ham skaner qilib joylashishingiz kerak bo'ladi hop bizda ro'yxatda keyingisi application va siz bu yerda kichik bir insho yozasiz ya'ni nima uchun sizga universitet chegirma berishi kerak adashmasam bir yuz ellikta so'zdan iborat bo'lishi kerak bu o'ylashim bo'yicha unchalik qiyin emas shu nima uchun sizga chegirma berish kerakligini shu bir yuz ellikta so'z bilan ifodalab bera olishingiz kerak bo'ladi va oxirgi hujjat bu boshqa joylardan scholarship bo'lsa ularni ham yozib qoldirishingiz kerak bo'ladi ya'ni aytaylik siz har xil boshqa muassasalardan scholarshiplaringiz bo'lsa ya'ni grantlaringiz bo'lsa ularni ham yozib qoldirishingiz kerak hozir biz tau my akkauntga yuklanadigan hujjatlar haqida gaplashdik yap, endi cau ning o'ziga pochta orqali jo'natiladigan hujjatlar haqida gaplashamiz va bu ro'yxatda birinchisi bu baholaringiz ya'ni universitetda olgan baholaringizni taqdim qilishingiz kerak bo'ladi undan keyin bakalavr diplomi ya'ni siz qaysi universitetda bitirgansiz va bitirganligingizni tasdiqlovchi hujjat uchinchi bo'lib bu ielts tofl yoki toyi kabi testlardan natijangiz ya'ni o'sha e, diplomingizni jo'natishingiz kerak va keyingisi ikki kishidan tavsiya xati ya'ni siz universitetingizdan e, nomdor insonlardan ya'ni bu dekan bo'lishi mumkin yoki zam dekan yoki direktorni o'zi shu insonlardan ikki kishidan tavsiya xati yozib olishi yozdirib olishingiz kerak va buni tauga jo'natishingiz talab qilinadi ro'yxatimizda keyingisi bu yapon til maktablaridan hujjatlar bu zarur hujjatlar hisoblanmaydi agar siz mabodo til maktablarida o'qigan bo'lsangiz til maktabida o'qiganligingizni tasdiqlovchi hujjat ya'ni diplom ikkinchisi bu davomatingiz, ya'ni til maktabida sizning davomatingiz qanday bo'lgan shuni topshirasiz va oxirgi bo'lib baholaringiz ya'ni siz til maktabida qanday o'qiganingiz haqida hujjatni topshirishingiz talab qilinadi albatta topshirishingiz shart emas agar bo'lsa topshirishingiz mumkin shuning uchun shu joyda mana yulduzcha qo'yib qo'yilgan oxirgisi ham xuddi shunday bu ham yulduzchalik narsa ya'ni agar sizda qo'shimcha sckolarshiplariniz bo'lsa ularni ham jo'natishingiz mumkin lekin bu ham zarur hujjatlardan biri hisoblanmaydi faqatgina agar bor bo'lsa jo'natishingiz mumkin endi haqida gaplashamiz ya'ni nech foiz chegirma siz qancha pul yutasiz shu haqida gaplashsak e, bir narsani aytib o'tmoqchiman magistraturada 1 yil bilan 2 yilga e, to'lov pullari farq qiladi ya'ni 2 yili ozgina to'lov pulingiz oshadi va e, bu yerda ko'rib turganingizdek agar siz o'ttiz foizli chegirma oladigan bo'lsangiz siz 1 yili 300 ming yen yutasiz va 2 yili 360 ming yen yutgan bo'lasiz agar ellik foizli oladigan bo'lsa, siz 500 yuz ming min yen birinchi yili va 600 yuz ming yen ikkinchi yili yutgan hisoblanasiz agar 80% bo'lsa 800 va 960 yuz ming agar 100% bo'lsa 1 million va 1 million ikki yuz ming yeen yutgan hisoblanasiz endi o'qish uchun to'lovlar jadvali haqida gaplashsak mana bu yerda ko'rsatilgan birinchi yili va ikkinchi yili va agar siz chegirma olmaydigan bo'lsangiz birinchi yili bir million to'laysiz va ikkinchi yili bir million ikki yuz ming to'laysiz va mana pastida yozilgani bu per semester deb bo'lgan ya'ni agar semestrga bo'lib to'laydigan bo'lsangiz besh yuz ming yendan har semestr to'laysiz agar o'ttiz foizli chegirma oladigan bo'lsangiz 50 yetti yuz ming ellik foiz besh yuz ming sakson foiz ikki yuz ming bu birinchi yil aytganimdek ikkinchi yil ozgina ko'proq ya'ni bir million ikki yuz ming o'qish uchun to'lov agar o'ttiz foiz chegirmada sakkiz yuz qirq ming yen ellik foizi olti yuz ming yen sakson foizi ikki yuz qirq mingyen agar yuz foiz bo'lsa nol yen lekin xursand bo'lishga ozgina erta yuz foiz birinchidan olish qiyin ikkinchidan yuz foiz olgan taqdiringizda ham sizdan mana bu enrollment fee so'raladi bu faqatgina birinchi yili ikki yarim ming dollar atrofida adashmasam ikki ming uch yuz qancha bo'ladi va bu pul faqatgina birinchi yili to'lanadi va undan tashqari mana pastda operations fee deb yozilgan bu ikki yuz ming yen va har yili ikki yuz ming yendan to'lashingiz kerak bo'ladi va aytaylik agar siz o'ttiz foizli chegirma olgan bo'lsangiz siz mana yetti yuz mingni yetti yuz ming yenni o'rniga ozgina pul qo'shiladi shu pul yetti yuz mingga qo'shiladi va shu pulni siz to'lashingiz kerak bo'ladi sizga alohida ikki yuz mingelik invoys berilmaydi shu uh, fga qo'shilib ketadi endi vizaga hujjat topshirish jarayoni haqida gaplashsak viza olish jarayoni beshta qadam desak ham bo'ladi beshta stepga bo'linadi va bulardan birinchisi bu sizga tiu exchange ofisdan uh, email keladi va bu emailda sizdan qanday hujjatlar talab qilinishi haqida e, ro'yxat bo'ladi va siz shu ro'yxatga asoslangan holda mana bu уже ikkinchi qadam shu ro'yxatga asoslangan holda emailda ko'rsatilgan hujjatlarni tau ga jo'natishingiz kerak bo'ladi va siz cauga hujjatlarni jo'natganingizdan keyin cau o coi uchun hujjatlarni jo'natadi ya'ni immigratsiyaga hujjatlarni jo'natishadi coe degani bu uh, certificate of eligibility degani ya'ni siz yaponiyada yashashingiz uchun ruxsatnoma degan narsa va bu narsa jo'natilgandan keyin agar immigratsiyadan javob kelsa sizga coeni jo'natishadi -e, pochta orqali va siz soeni qabul qilasiz va soeni qabul qilganingizdan keyin sizda oxirgi qadam qoladi ya'ni siz shu ni elchixonasiga yaponiya elchixonasiga olib borasiz va yaponiyada elchixonasiga olib borganingizdan keyin adashmasam ikki hafta mobaynida kutasiz va vizangizni urib berishlari kerak lekin agar COE ni olganingizdan keyin bu degani yuz foiz viza olasiz degani emas shuning uchun ni olib men viza oldim deb xursand bo'lib ketmanglar lekin sakson uh, foiz bilan viza olasiz bunga shubha yo'q lekin baribir hozirgi holatda ba'zi bir muammolarga ko'ra viza chiqmay qolishi ham mumkin shuning uchun ni qabul qilganingizdan keyin shuni ham inobatga olishingiz kerak bo'ladi va sizlarga ozgina bir tga kelish uchun motivatsiya beradigan bo'lsam mana bu yerda ko'rib turganingiz bu ikki ming yigirma uchinchi yili kuro deb nomlangan joyda shu kampus qurilyapti va ikki ming yigirma uchinchi yili bitadi deb aytishgan ay lekin koronavirus tufayli ozgina ishlar to'xtatildi balkim ikki ming yigirma to'rtinchi yiliga ulgurishlari mumkin va agar siz magistraturaga keladigan bo'lsangiz shu joyda sizga xudo xohlasa o'qish nasib qiladi to'g'risi buni videosi ham bor youtubeda agar tau ikki ming yigirma uch kampus deb yozadigan bo'lsangiz video chiqib keladi va albatta videoda ko'ring agar esimdan chiqmasa shu videoni ham opisaniyasiga ka qoldiraman albatta shu videoni ko'ring va e, ko'rganingizdan keyin albatta shu joyda o'qishingiz o'qigingiz keladi shuning uchun albatta ko'rishni tavsiya qilaman shu yerda bizni videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi umid qilamanki video sizlarga foydali bo'ldi agar qo'shimcha savollaringiz bo'lsa agar magistratura haqida savollaringiz bo'lsa mana rasmiy veb saytini qoldirganman tiuni takni rasmiy veb sayti shu veb sayt orqali o'tib barcha savollaringizga javob olishingiz mumkin ikkinchisi bu e itrakning telefon raqami va oxirgisi bu tiuning o'zining telefon raqami shular orqali ham bog'lanishingiz mumkin nima savolingiz bo'lsa bemalol so'rashingiz mumkin agar magistraturadan tashqari boshqa mavzularga yaponiya haqida mavzularga savolingiz bo'ladigan bo'lsa bemalol videoda kommentariyasida yozib qoldirishingiz mumkin chunki magistraturani o'zi haqida men hali ko'p ma'lumotga ega emasman chunki o'zim hali bakalavrda o'qiyman shuning uchun magistratura borasida bir o'zimga uh, bo'lgan ishonch hali beri unchalik baland emas lekin bakalavr til maktablari haqida nima savolingiz bo'lsa qo'limizdan kelgancha javob berishga harakat qilamiz va videoda tagida shu application guideline ga p qoldiraman va undan tashqari e, har xil scholarshiplar uchun ham e, linklar qoldiraman ularga o'tib ko'rib chiqishingiz mumkin to'g'risi bizga hech kim aytmagan bunaqa scholarshiplar borligini bularga faqatgina yaponiyaga kelishdan oldin e, hujjat topshirsa bo'larekan yaponiyadan turib hujjat topshirishni iloji yo'q ekan shuning uh, uchun hech bo'lmasa sizlar shundan foydalanib foydalanib qolinglar degan ma'noda de. uh, shu linklarni qoldiraman umid qilamanki sizlarga foydali bo'ladi o'zилaрди эhтиyot qilinglar keyingi videolarda ko'rishguncha xayr salomat бо'лling ай донт б ин дестии ай джст д исеми донт иту май энемис е жст фуле желоси зи легаси ю он сив мию gonna see success in me you ain't seen the no